Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Risolatxonning tez yetib keling deganiga qaraganda, uylarida kecha quyuq ziyofat bo'lgan chog'i. Bo'lmasa, bugun seyshanba, yakshanba kuni borib hamma joyni chinnidek qilib qaytgandim. To'g'risi, gohida shularga tushunmayman. Kap-katta bo'yi yetgan ikki qizi bor. Uylarini bir haftada bir o'zlari yig'ishtirib olishsa ham bo'lardi. Eri Amerikada, o'zi esa har zamon Turkiyaga borib mol olib keladi. Uni juda saxiy deb bo'lmaydi. Ziqnaligini ko'rib hayron qolaman. O'tgan safar pul o'rniga qizlarining eski kiyimlarini qo'limga tutqazdi. Sanobaropa, bari yangidek turibdi. Turkiyadan o'zim olib kelganman. Menikilarni ko'ryapsiz-ku, bir kiyganini yana kiygilar yo'q. Bellari bukilib pul topmagandan keyin shuda, oling, qizingiz yarashtirib kiyadi deya qo'yarda qo'ymay qo'limga tutqazdi. Falon-falon dollardan olgan narsalarim-a? Shu so'zlaridan tushundimki, bu mening ish haqqim. Mayli, qizim bilan bozorga tushmoqchi edik. Bahorga bir ust bosh kiyim olaylik degandik. Bir tomondan yaxshi bo'ldi. Ikki yelim xalta kiyim kechak. Yana Turkiyaniki deya ko'nglimni yupatib ketdim. Uyga kelgach Lolaga choy damla, qornim och qolib ketdi. Keyin mana bularni ko'rarsan deya narsalarni tutqazdim. Qizim xushlamaygina ularni qo'limdan oldi-yu, dahlizning o'ziga qo'yib oshxonaga kirib ketdi. Oyi, nega oldingiz? Choyni qaytararkan bozorga bormasligimizdan xafa bo'lib gapirdi. Qo'yarda qo'ymay berdi-da, Turkiyaning narsalari ekan, hammasi yangidek dedi. Bir ko'raylik qani, bitta sovun surtib chayib olsang yangidek kiyaverasan deya usti qizarib pishgan somsalarga qo'l uzatdim. Lola shoshmasdan yelim xaltalarni ochib, birma-bir kiyimlarni qo'liga oldi. Oldiga yog' dog'lari tushgan siyohrang koftani bir pasta tanidim. O'tgan hafta dog' ketkazadigan vositadan solib yuvgandim, kor qilmadi. Bejirimgina oq ko'ylakka umid bilan boqdim. Yo'q, ikki yoni titilib ketgan. Qora shimni ham qizim qo'liga olib yorug'ga tutgandi, yuragim xijil bo'ldi. Risolatxonning kichik qizi dazmol qilayotganda kuydirib qo'ygandi. Bir parchagina matodan tikilgan futbolkalarni-ku mening qizim kiymaydi. O'zim ham bunaqa o'ta zamonaviy bichimdagi narsalarni egniga nomigagina ilishiga qo'yib qo'ymayman. Bir kun kechgacha ishlaganim uchun Risolatxonning menga ravo ko'rgan eski tuskilari bo'g'zimga alam bo'lib tiqildi. Qizim ahvolimni sezib gapirmadi. Somsa rosa shirin bo'libdi. Xamirin boshqacha qilibsanmi dedim. Bolamning g'amnok ahvolini men ham dardu hol qilib og'irlashtirmay deya. Ha, Komila yangam o'rgatgandek qildim. Sariyog'ni eritib, tindirib qo'ygandim, suvi ajraldi deya u oldidagi bir uyum kiyimlarni nima qilishni bilmay qoldi. Yana olib kela qol, dadan kelguncha sabrim yetmay bir to'la kechki ovqatni ham yeb qo'yaman shekilli, dedim kulishga harakat qilib. Lola tezgina o'rnidan turib oshxonaga ketdi. Men esa eski tuski kiyimlarni yelim xaltaga qayta soldim-da, ko'zdan pana deb dahlizdagi shkafga qo'ydim. Bugun Risolatxon qo'ng'iroq qilganida bir xayolim bormayman demoqchi bo'ldim. Ammo shoshib gapirgani uchun vaqtim yo'q deya bahona qilishga ham ulgurmadim. Keyin shkafdagi yelim xaltalarni oldim-u, yana ikkilandim. Risolatxonning balkim bularga qarashga vaqti bo'lmagandir. Risolatxonlar ko'p qavatli uyda turishadi. Lekin uylari uncha-muncha hovlidan kam emas. Xonalari katta-kattaligidan yig'ishtirib chiqish yarim kundan ortiq vaqtimni oladi. Qolaversa qizlari ozodagina emas. Faqat qaynonasining xonasigina bir hafta o'tib borsam ham gard yuqmagan bo'ladi. Kiraverishdagi eshikdagi parolni bosgach, 10 yashar Rustamning ovozi eshitildi. O'zimni tanishtirgach, xo'p deyishi bilan eshik ochildi. Keyin ikkinchi qavatga ko'tarilsam, uylarining eshigi ozgina ochiq. Eshikni qulflamasdan o'tiradigan odatlari yo'q edi deya ostonadan xatladim. Notanish oyoq kiyimlarni ko'rib, mehmonlar borligini payqadim. Tuflimni yechib to'g'irlab qo'yayotgandim. Ana Sanobar opa keldi, dedi Ravshana. O'qishga bormagan shekilli. Salom, keling, mehmonxona eshigidan sochlarini yuqoriga yig'ib olgan Risolatxon ko'rindi. Bular har hafta uyimizni yig'ishtiradigan ayol, deya meni qo'li bilan ichkariga imladi. Kirsam, forma kiygan mahalla noziri va yoshi kattaroq juvon. Salom bergandim, yoshroq yigit bosh chayqadi. Kattaroq yoshligi Marg'uba opa bilan yaxshimisiz deya so'rashdi.
Risolatxon tik turib olgan, Ruxshona yumshoq o'rindiqning yon suyanchig'i ustida o'tirar, Ravshana esa buvisining yonginasida edi. Tinchlikmi? Dedim ko'nglim bir noxushlikni sezib. Sizni ham bezovta qildikda aylanay, Marg'uba opa shunday deya menga o'tirishni taklif qildi. Oyimning pullarini kimdir o'g'irlabdi. Shunga chaqirdik. Risolatxon gapira turib, jiringlashni boshlagan telefonining tugmasini bosib qo'ydi. Pul yig'ishingizni kim bilardi? Nozir Lolo hayron qolganimga e'tibor bermasdan Marg'uba opa tomonga o'girildi. Chamamda ular ham endigina kelishgan. Ha, uydagilar bilardi. O'g'lim Amerikadan yuborgan pulidan har oy kelin 100 dollar beradi. 10 oydan beri yig'ib borayotgandim. Nima uchun? Qoshiq qalin, hali 30 ga kirmagan yigit yana savol berdi. Shu o'limligimga Marg'uba opa keksa kishiga shunaqa ham savol beriladimi degandek ajablandi-yu, ammo tutilmasdan javob qaytardi. Men o'ylagandan ko'ra kuchliroq ayol ekanligiga amin bo'ldim. Nafaqalarini ammamlarga berib, o'zlari shunday pul yig'ishni boshlaganlar. Ruxshona gapga aralashdi. Qayni singlim oilasidan ajrashgan. Risolatxon qo'shimcha qildi. Pul taxminan qachon yo'qolgan? Yigit so'roqda davom etdi. Bilmadim. 15 kuncha oldin 100 dollar qo'shib qo'ygandik. Marg'uba opa biroz xijolat tortib javob berdi. Uydagi gapni ko'chaga chiqarishimiz shartmidi? Sizning xonangizga biz Sanobar opa va Shohista kirgan xolos oxirgi paytlarda. Menga qolsa-ku, 1000 dollarni shartta sanab olib chiqib berardim sizga. Turkiyaga chipta olib qo'yibman-da. Risolatxonning asabiylashib aytgan gaplaridan men va qaynisinglisidan shubhalanayotganini tushundim. Shundimu oyog'imning uchigacha muzlab ketdim. Keyin menga ham bir qancha savollar berishdi. Marg'uba opa Sanobardan shubham yo'q desa ham, ular xizmat yuzasidan barcha gaplarimni qog'ozga tushirishdi. Siz meni o'g'ri deb gumon qilyapsiz chog'i. Risolat so'roqlarga javob bera turib qaynonasiga qaradi. Ko'rib turibsiz-ku, 3 kundan beri uydan chiqmayman. Yuzimni piling qildirganim uchun quyoshga chiqish mumkin emas. U endi mahalla noziri tomon o'girilib gapirdi. To'g'ri, yakshanba kuni biroz qizargan yuziga qarab, "Tuzukmisiz?" deganimda Risolatxon piling qildirganini aytgandi. Qizlarga ham bir-ikki savol berilgach, mahalla faoli va noziri ketishdi. Nima qilishni bilmay o'tirganimni ko'rib, "Marg'uba opa, bora qoling singlim, sizni ham noqulay vaziyatga soldik," dedi. Buni eshitgan Risolatxon hech kutmagan gapimni aytib qoldi. "Sanobar opa, 1000 dollar kichik pulmas. Erimga jo'natgan pullarining tiyin-tiyinigacha hisobot beraman. Hali qaynisinglim bilan gaplashmadik. Lekin o'zingizdan qolar gap yo'q. Oyimlarning xonasiga siz ham kirasiz," dedi u. Bemalol ko'zimga qarab so'zlashidan o'zimni yo'qotib qo'ydim. Men halol mehnat qilishni lozim topganim uchun ham qilayotgan ishimdan or qilmayman. O'g'irlik qiladigan odam bo'lganimda sizning uyingizni tozalab yurmasdim," dedim alamning zo'ridan. Shu payt yuzi endi o'z holiga kela boshlagan Risolatxonning telefoni jiringlab qoldi-yu, alolagancha mehmonxonadan chiqib ketdi. "O'zi men sizlarni chaqirmoqchi emasdim. Uyatda Sanobarxon ertalab uyma-uy yurgan mahalla faoli janjalning ustidan chiqib qoldi-da, keyin nozirni boshlab keldi. Shu bilan bu yog'iga surishtiruv boshlanib ketdi. Qizimning eri aliment to'lamaydi. Ijara uyda turadi 3 bolasi bilan. Yonimga olay desam kelinga yoqmaydi. O'g'lim jo'natgan pulimdan har oy oyimga ber deganiga 100 dollardan yig'ib qo'yayotgandim. Bekorga havoga sovrilavermasdan yig'ilib tursa bir kunimizga yarar deb. Keyin men ham qarib qoldim," dedi Marg'uba opa o'rnidan turib meni kuzatarkan. "Ehtimol biror joyda yotgandir. Yaxshilab izlab ko'rarsizlar," dedim. Sochlari oppoq ayolning hijolat bo'layotganidan o'zim ham nima deyishni bilmadim. Uyga kelguncha boshimdagi kuchli og'riqdan jonim chiqay dedi. 3 yildan beri necha xonadonda ishladim. Bir uy egasi yarim yil davomida hovli joyini tartibga keltirib turganim uchun qizimning 1 yillik shartnoma pulini to'lab berdi. Bir tadbirkor er-xotin kollejda o'qiydigan o'g'limni korxonasidagi ustaga shogird qilib oldi. Hatto tug'ilgan kunimda uyga kelib tabriklaganlar ham bo'ldi. Risolatxonning uyidagi muhit yoqmasa-da, erim "Qo'ya qol, charchab qolasan" desa ham, "Sog' bo'lsan, qo'shimcha pul zarar qilmaydi" deya borayotgandim. Xayolimda tezroq shu pul topilib qolsa-yu, yelkamdan tog' ag'darilsa degan o'y bilan 2-3 kun uydagilarga sir bermay yurdim.
Risolatxon ku qo'ng'iroq qilib 3 kun ichida pul topilmasa, ishni boshqachasiga ko'rishlarini aytdi. O'g'irlik qilmaganim, o'zimga kundek ravshan bo'lsa-da, negadir aybdorlik hissi meni qiynardi. 2 kun o'tib qo'l telefonimga notanish raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi. O'zini Marg'uba opaning qiziman deya tanishtirgan ayolni turmushidan ajrashgan ammaligini bir pasda angladim. Oyim gaplashmoqchi edi siz bilan. Keyin qon bosimlari oshganiga o'zim uzr so'rab qo'yaman dedim. Sizning aybsizligingizni bilgani uchun o'sha kuni kelinoyim chaqirganiga juda vijdoni qiynaldi. Bilasiz-ku, keksa kishilar ham boladek ta'sirchan bo'lib qoladi. Pullari topildimi axir? Dedim shoshib. Ha, bu suhbatdan so'ng ko'nglim xotirjam tortdi. Endi bu uyga boshqa bormasligimni aytib qo'ysammi deb ikkilandim-u, biroq yana Risolatxon bilan o'rtamizda bir gap chiqib, asabiylashib o'tirmay dedim. Aslida Risolatxonlarga meni birinchi qavatda turadigan qo'shnisi Barno tavsiya qilgandi. Barnoning 2 farzandi maktabga chiqqan, tag'in egizak bolalari bor. Shunga oyda 1-2 chaqirib turardi. Bo'lgan voqeani eshitib qolib, mendan uzr so'rab u ham qo'ng'iroq qildi. Chunki Risolatxon unikiga chiqib, topib berganingiz o'g'ri ekan degan gaplar qilibdi-da. Pul topilganini eshitib shunday yengil tortdim dedim Barnoni tinchlantirish uchun. Pul ku topilmadi, ammo u gapirsammi yo'qmi degandek tin oldi. Siz bu uyga kelib ketib turasiz. Qizlarini ko'rmaysizmi? Ravshana 3 oydan beri buvi yana 100 dollar qo'shib qo'ydim deb, asli bitta-bittadan olib yurgan ekan. Kecha gaplashib yuradigan yigiti uylariga qo'ng'iroq qilib, yana shantaj qilibdi. Qanaqadir suratlarni tarqatib yuboraman deganmish. Shundan keyin Risolatxon hammasini bosti-bosti qilmoqchi bo'lgan u mahalla faolimiz ham bu gapning uchini eshitib qolib, o'sha yigitni topibdi dedi. Voy dedim nevarasi o'g'ri chiqqan buvining ahvoliga kuyib. Barno bilan xayrlashib, go'shakni qo'yarkanman, domlarining yonida Ravshanani bir yigit bilan ko'rib qolganimni esladim. Ravshananing o'zi qatori yigit uning qo'llaridan ushlab qolgancha do'q urib gapirayotganidan nimanidir sezgandim. Ravshana meni ko'rib yigitning qo'lini siltadi-yu, tez-tez yurib ketdi. Domga kiradigan eshik oldida kutib turgan ekan, salom alik qilgach, onasiga aytmasligimni tayinladi. O'shanda men bilan xushlamay gaplashayotgani uchun uning muammosini surishtirishni o'zimga lozim topmagandim. Balkim onasini ogohlantirganimda buvisining pullarini o'g'irlamasmidi? O'zimning yelkamga tushishi mumkin bo'lgan tuhmat toshidan xalos bo'lsam-da, men bilan til uchidagini ko'rishadigan Ravshananing xatosini oldini olishim mumkinmidi deb o'ylab qoldim. Afsus, juda ham kech bo'lgandi. O'shandan beri vijdonim juda qiynalyapti.